Qizlar, Dubayga borib 15 ga aylanib kelaylikmi? Puldan muammo Ha, yo'q. Qani, muammo bermadingmi egasiga buni? Do'stini orqasidan kibr ushlab olganlar haqida. Qizlar, Dubay atmang, keyingi oy boramiz. Akalar, bizni to'lov oldindan to'lov qilib berasizlarmi? Ya, oldin yemaymizmi biz? Ey, Oldin yeb turib keyin bermaydimi? Ol pulingni. ey, Tez tez olib kelgin, tez tez. O'zingni bosgin. Bo'ldi, yapaman. Aka, uzr, olib kelib beravering narsalarni. Давай tezda. Xo'sh, nima qildik? Shartnoma qilamizmi? Albatta, shartnoma qilamiz. To'xtab tur. Qancha topasiz oyiga, брат? 100 ming dollar. E, kammi? Kammi? Biz qorovullarga shuncha oylik beramiz. Planim bo'yicha sen ham shunaqa kulishing kerak edi, man keyin jim deyishim kerak edi. Ha, gaplashaveringlar, ben. Vaqtimiz bo'lib qolibdi, taqdimotni boshlaymiz. Tezlashamiz, a? Bo'l, tez tez. Yo'q, Qani? Qani? yo'q, нормально, qayerdan olding bularni? Tiktirdim sanchivaringga. Pulni o'zing berib bersan. Tezlashamiz, e. Bo'l. Hurmatli mehmonlar, diqqat bilan e'tibor bering. Honor 200 Lite telefonimiz juda ham chiroyli dizaynda chiqqan. Qolaversa, mana shu yerda yangi orolchalar tashkil qilingan. Quyosh nuridan bemalol yorug'likda Ayol foydalanasiz. yig'ishtirib o'tiring, odam gapiryapti. Hurmatsizlik bo'ladi. Sen nima qilyapsan? E'tibor bermaymiz. Ko'pchiligimiz hayot tarzida ochkilardan foydalanamiz. Bu telefonni ishlatishingizga esa ochki umuman kerak emas. Chunki ekran Xullas, gap qisqasi, bu haqiqiy jaydari o'zbekni telefoni. Yozda yonib ketmaydi, qishda muzlab qolmaydi. G'irt cho'ntak bor telefon. Nima deysizlar, olasizlarmi yo'qmi? Bu menga.